Mashinani oylik to'lovini eshitib, qo'llaringizdan telefonlaringiz tushib ketmasin, azizlar. Mashinani oylik to'lovlari 2 500 000 so'mdan. Nima deyapti? Nexia 3 2020, краска si toza. Arziydimi? 2 500 000 so'mdan. Tan narxiga keladigan bo'lsak, mashinani tan narxi bor yo'g'i 6500 dollar, azizlar. Mashina chiroyli holatda. Абсолютно to'rtta balon yangi, yumshoq balonlarda, Nemax balonlarda. Nemax balonlarni bilgan biladi, azizlar. Mashina holatlari, краска lari top toza, yurgani bor yo'g'i 178 ming. Lekin 178 mingga nisbatan holati o'ta ideal darajadagi mashina. Olasiz, minasiz, 1 gram yo'q, полный full шумка qilingan torpedasigacha ko'rishlaringiz mumkin. Ovoz абсолютно yo'q, mashina zo'r. Olasiz, minasiz. Magicar 909 pultigacha bor. Metan gazigacha bor. Bosib yuborayotgan joyi. Audio sistema полный yig'ilgan. Mana shu mashina layk bosishga arziydimi? Albatta layk bosib qo'ying. Bizda har xil mashinalar bor. O'sha mashinalar sizlarga ma'qul kelganini bilmay qolmasliklaringiz uchun albatta подписка tugmasini bosib qo'ying, azizlar. Mashinani holatlari o'ta chiroyli holatda ko'rishlaringiz mumkin. Чехол, полик, hamma ish qilingan. Evakordan original полик larigacha salon holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Такой матовый bo'lib turibdi. Sizlarda har qanaqa GM mashinalari bo'lsa, mana shu mashina uchun barter qilamiz. Sizlarda misol uchun Damas, Tico, Nexia 1, Nexia 2 mashinalari bo'lsa ham, boshlang'ich to'lov evaziga olib qolib, sizlarga bu mashinani avtokredit qilib yoki bo'lmasa xohlagan to'lov usulida olib ketishlaringiz mumkin.